Urre, bozorga boramiz. Urre! Og'zingni jop. E, kalit qani? Kalit yo'q. Sog'ini qor ichkarida shkaf ustida qoldimi deymanda. Feruz, kir, kalitni tekshirib chiq. Shkaf ustida turgan bo'lishi kerak. Tez bu. Oppa! Ha, aya shkaf ustida turibdi ekan, tekshirdim. Turq tarovatingga. Voy, menga ishonmaysizmi? Kalit shkafning ustida turibdi ekan. Uf, ha, ona. Ha, senga kalitni tekshir yo tekshirma. Bo'ldi, bo'ldi. Ishonmayapsiz menga. Hozir olib chiqaman. He, bilmayman, tug'ilayotganda farosat, aql, idrok olgandi-ku bular, yo kam olganmi? Mana, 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 mana. Olib chiqdim mana. Menga ishonmasangiz, mana ko'ring telefondan. Voy, Peruz, nima bu? Urre, bozorga boramiz.